Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bugun Xadicha Kubro o'rta maxsus islom bilim yurtida quvonarli bir hodisa bo'ldi desam mubolag'a bo'lmaydi. Chunki bugun hazratimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufning qizlari Odina ustozimiz bugun bizaga ijoza taqdimoti bo'lib o'tdi. Bu ijozani biz 4 oy davomida qunt bilan o'rgandik va u borasida imtihonni topshirdik. Bu baytimizga to'xtaladigan bo'lsak, bu tajvid ilmlari mujassamlashtirilgan bayt hisoblanadi. Bu bayt 60 bir baytdan iborat. Buni har bir baytida tajvid qoidalari o'zining ichiga olgan. Bu baytni o'rganish davomida tajvid ilmini yana ham o'rgandik. Hamda bugungi kunda bugun olgan ijozamiz bu juda ham bir quvonarli hamda shu bilan birgalikda juda ham mas'uliyatli vazifani yukladi desam adashmagan bo'laman. Chunki birinchi navbatda bu ijozani olish bilan birga juda ham katta omonat topshirildi va shu bilan bir qatorda albatta bunga nisbatan ham omonatni demak olganimizni katta mas'uliyatni his qilamiz. Bu yanada ilmimizni yanada oshirishga, rag'batlantirishga undaydi desam adashmayman. Hozirda biz birinchi kurs talabalarimiz, hozirda birinchi kursni o'zidan shuncha e'tibor bilan menga shunchalik yordam berishgan, o'zbekistonda esam 3ta farzandim, oilaliman. Birinchi navbatda Oyjon adajonga qaynaqa-qaynotamligi, xo'jayinimligi minnatdorchiligimni bildiraman. Allohdan bu olgan ilmimizga amal qilishlikni hamda kelgusi yana avlodlarga o'rgatishlikni nasib qilsin.